Arturius, bu yerdan ket. Bu sening janging emas. Bu kimning jangi? Nimani yashiryapsiz? Himoya qilaman. Minglab o'ldirishlar. Siz o'zingizni himoya qilasizmi? Millionlarni asrash uchun. Bu jinnilikni tugatishimiz mumkin. Siz nima deysiz? Biz juda ham kuchli qilichbozlarmiz. Biz oxirigacha jang qilamiz. Kluki, bu yerdan ket. Bu yer juda issiq. Mening barcha qilgan ishlarim Inamorta osoyishi uchun edi. Yana bir bor Order imperiyasi hammasini oldi.